Gentra so'raganligi 2020-yil oxiri Gentra. Lacetti so'raganligi 2012-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashina. Yon qismlarining ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Va yana Gentra so'raganligi 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Zavodskoy gaz balon. Hozir aka bir minut. Zavodskoy metallari bilan birgalikda. Mana yana Gentra so'raganligi 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi 3-chi pozitsiyada. Avtomat korobkadagi variantidan. Skorizana balonları. Hop 15'lik diskte balonlar. 195'ki 55 15'lik. Hop. Vidre ekstratörle ornatılgan bu taraflardan ko'rinishi. Eshik apsha qismlarini ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Gentra so'raganligi 2020-yil oxiri Gentra. Pozitsiyasi qanday? 1 euro 2. Mana ko'rinishi. Hammasini tushiraman hozir. 1 yevromi yo 2 mi? 1 euro Elegant Plus deb. Aha, 1 euro Elegant Plus variantidan. Motorlariga keladigan bo'lsak, mana motor holatlarimizni ko'rinishlari. Xo'p, yaxshi. Balonlar, o'zinikiya balonlar. 195 ga 55 15lik diska balonlar, zavodskiy balonlari bilan turibdi. Xo'p. Eshik apshka qismlarini ko'rinishlarini ko'rib turibmiz-a. Poligon yo'q, shixolam yo'q. Ichi vashiq qilib ketibdi. Bar o'rnatilgan audio sistemalarimizni ko'rinishi. Yurgani qancha ekan aka? Yurgani 4000 km masofa bosib o'tgan. Ichiga hech qanday o'zgartirish qilmagansiz-a? Hech narsa o'zgartirish kiritilmagan. Zavoddan qanday chiqqanmiz shunday. Aha, zavoddan qanday chiqqanmisa, xuddi shunday. Hali hech qanday o'zgartirishlar kiritilmagan mashinaga deyishyapti. Mana yon taraflaridan. Hozir aka hozir. Mana bu taraflardan ko'rinishi. Benzinda yuribdi. Kraskalar toza. Narx qancha bo'lyapti aka buni? 130 aytib turibsiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? Ha? Bermagan narxingiz. O'ylab ko'raman. Yo, bugun bermaganingiz qancha bo'ldi? 124 ga bermadim. 124 ga bermadim. Variantchi? Variant yo'q. Variant faqat naqdga. Qayerda ekan mashina? Mashina Denovda. Denovda o'ziniki. Telefon raqamingiz? Generalni ham beraman. Generalni ham berilaveradi. Telefon raqamingiz? 97 kodi bilan. 341. 341. 4777. 4777 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilasizlar. Barter bormi? Barter bor. Qanaqa mashina? 50 bo'ldi. Farqi yo'q. Ha, to'ra yo'q yursa bo'lsa. Aha, bo'ldi. Xohlagan mashinaga barterga ham kelishaveradi. Va yana Gentra so'raganligi 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra Zavodskoy gaz balon. Hozir aka bir minut. Zavodskoy metallari bilan birgalikda. Ha, yon qismlarini ko'rinishini ko'rdik. O'zining Zavodskoy metani. Ha, bu yerda qo'shimcha aytilgan hech qanday narsalar yo'q. Baloniga kelsak, balonlar. Xo'p, 195 ga 65 15lik diska balonli yumshoq balonlar taqilgan. Balonlar yangigina holatda turibdi. Eshik apshka qismlarining ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Xo'p, ichi vashi yonib ketibdi, to'g'ri. Polik chexol hech narsa yo'q, bar o'rnatilgan. Yurganini ovoz qarab o'tamiz. Audio sistemalar ko'rinishi, qo'shimcha chiqarib o'zgartirish kiritilmagan ekan. Kalit o'zida yurgani 12347 km tashkil etyapti. 12000 km. Xo'p. Orqa qismlari ko'rinishlari. Ну, boshqacha o'zgartirish yo'q ekan, короче, mashinada. Xo'p. Shunga yo'q. Yonqi taraflaridan ko'rinishlari. Bu yon tarafdan ko'rinishi. Xo'p. Mana gaz balonlar, zavodskiy o'ziniki, zapaskalar, damkara, balon kulich hammasi o'z o'rnida turibdi. Xo'p. Narx qancha ekan aka? 120 aytilyapti. Bermaganingiz bugun bo'ldimi? Bermaganmiz, 113. 113ga bermadingiz. Variant bormi aka? Faqat naqdga. Qayerda mashinasi? Denovda o'ziniki. Telefon raqamingiz? 90 kodi bilan. 569 9000 raqamlariga qo'ng'iroq qilasiz. Savdo izbarigasini bersangiz. Mana avtomashinaning yana bir bor ko'rinishi. Mana Gentra so'raganligi 2020-yilda ishlab chiqarilgan Zavodskoy metan gaz balonlari bilan Gentra avtomashinasi. 130 aytilyapti ekan. Aytilishi 130 aytilyapti. Variant ham kelishyapti ekan. Variant ham bor deyishyapti mana. 5 probek yurmagan avtomashinalardan metanlar Zavodskoy metanlari bilan birgalikda. Ну, bu yerda aytiladi, hech narsasi yo'q o'zi. Balonlari ham shu Zavodskoy o'zining balonlari. Xo'p, 15lik diska balonlar, 195 ga 55 15lik diska balonlar bilan birgalikda. Nechinchi likami?
2020. Salonda nima o'zgartirish kiritilgan, aka? Hech narsa o'zgartirish kiritilmagan. Salonlariga qarachak ko'rsatgandan baribir foyda ham asar qanday bo'lsa o'zinikiday turibdi. Qismlarda ham soliqlar asar. Xo'p, salonda o'zgartirish yo'q. Orqa qismlarda ham xuddi shu holat. Xo'p. Sovut qo'ymaydan. Mana damkarat o'z o'rnida. Zapaskalar o'z o'rnida, zapaskalar vaqtcha tushmagan, chunki yurmagandan keyin tushmaydi-da. Yo'q, qismlarni ko'rsa. Hop, kraskalar top-toza, narxi 130 million deb aytilyapti. 121 ga berishmapti. Variant bor. Hop. Amaki, variantga eng kamida qancha puli bor odam qo'ng'iroq qilsa biladi? 70 million. 70 million bo'lsa, puli qolganini variantga kelishsa biladi. Qayerda mashinasi bu? Denov. Denov o'ziniki. Telefon raqamingiz? Hop, telefon raqamlar. Mana 99 kodi bilan 666 50 00 raqamlariga qo'ng'iroq qilasizlar. Avtomashina uchun qiziqqanlar bo'lsa mana. Mana Gentra'lardan so'raganlarga 2019-yilda ishlab chiqarilgan, birinchi pozitsiya Yevro variantdagi Gentra avtomashinasi. Hop, yon qismlarining ko'rinishini ko'rdik. Oq rangda, har doimgidek 1.5 motorda pakleni metallari bilan birgalikda 4-inchi pakleni metan gaz balonlari ustunasiga qilingan. Balonlari yuklansak, zavodska o'zini balonlari, xo'p, yangi holatda. Xo'p, nechchilik balonlar ush. 195 kg 5 15lik diska balonlar o'rnatilgan. Yon qismidan mashinaning ko'rinishini mana ko'rib turibmiz. Kraskasi toza, yurgani 20 000 km tashkil etyapti. Xo'p. Vidr ekstratorlar o'rnatilgan, bu taraflaridan ko'rinishi. Eshik apsha qismlarini ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Salonda nima o'zgartirish bo'lgan aka? Mejigar qo'yilgan, ha? Mejigar qo'yilgan, vidr ekstrator qo'yilgan, shundaymi? Ha, ban bu taraflarda 2 qilingan, o'zgartirish kiritilgan. Audio tizimlar o'ziniki. Mana audio tizimlar ko'rinishlari. Xo'p, mexanikiy korobka. Xo'p, orqasiga kelsak, polik tashlanmagan, ha? Polik tashlanmagan orqa qismlar. Deno mashina bozori ekan alaga. Yo'q, Uzbank bozori. Deno mashina bozori deb yozing chiqadi bizga. Shumka bo'lmaydi. Orqasini bitta ochinglar aka. Mokir, mokir. Xo'p, orqasiga mana metan ustunovka qilingan. Xo'p, orqasini bitta ko'tarib ko'rsak. Xo'p, zapaskalar o'zini o'rnida bo'lishi kerak mana ko'rinda degan umiddaman. Zapaskalari ham bor hammasi. Azorunda. Xo'p, yaxshi. Narxiga kelsak, 120 million so'm narx qo'yilayotgan ekan. Xo'p, hozir qolgan ma'lumotlarni yana bitta so'rasak. Aka, bugun savdo bo'ldimi bu? 113 ga bermadi. Variant bormi? Variant yo'q, faqat narxga. Qayerda mashinasi? Denovda o'ziniki. Barterchi birorta mashinaga? Barter ham yo'q, faqat narxga. Telefon raqamingiz? 594lik 512 18 ha 0808 raqamlariga qo'ng'iroq qilasizlar. Shu avtomashina uchun mana yangi. Mana yana Gentra so'raganlarga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomashinasi 3-chi pozitsiyada avtomat korobkadagi variantidan. Xo'p, oq rangda. Bu ham lobboy variantga o'ynayman deyapti. Lobboy variant. Xo'p, motor holatlarini mana ko'rib turibmiz. Adashmasam benzinda yuribdi avtomashina. Baloniga kelsak, zavodska balonlar ekan. Hozir o'zini 195 55 15 litrlik balonlar. Xo'p. Salonga kelsak, mana super salon. Eshik apsha qismlari poligimiz ham yo'q, chexolimiz ham yo'q, bari o'rnatilgan avtomat korobkada audio tizimlar ko'rinishi, yurganini bitta qarab olaylik shu. Hop, yurganiga yurgani 9584 km tashkil etyapti. Salonda hech qanday o'zgartirish kiritilmagan. Orqasi ochiq emas ekan, orqasini ochamiz sразу. Xo'p. Orqa qismida yo'q ekan mana ko'rinishlari. Orqada ham xuddi shu holat, hech narsa o'zgartirish bo'lmagan. Mashinaga hech qanday o'zgartirish kiritilmagan, yangi tik turibdi. Xo'p. Mana zapaskalar, balon kulish, damkaratlar hammasi o'z o'rnida, kraskalar adashmasam top-toza. So'rab ko'ramiz ani. Kraskasi qanday ekan aka? Top-toza kraskalar. Aha, ko'rdim. Men so'rab qo'ygan yaxshida aka. Ha, kraskalar toza. Denov o'zining mashinasimi aka? Ha. Denov o'zining mashinasi. Variant bormi?
Variant yok. Öz narxın kaç etmez? 120 dediniz mi? 135 aydılar. Vermeyeniz? 25'e verilmez. 25'e verilmez. Turuptu. Variant yok. Fakat nakt. Telefon rakamla? 91 kodu olan. 239. 01 01 rakamları gibi bir mağul kongurakalı bağlanıyoruz. Lafette sonra yine 2012 yılında işlep çıkardığın Lafette avtomaşına fiyon kısımlarının görüntülerini korup durumuza. 1.8 motorda. Bana içleri bilin ama taraflarını görüntülerini korup ötemiz. Çoklar normali toza. Yön kısımdan yine bir bor görüntüsü balon halatı yekile digemesek. Balonla yumuşak balonla takılgen. Netçiliği balonlar iken. O Brizolt 195'ga 65 15'li diska balonlar bilan birgalikda. İçiga kelsak, o ichidan navrotlar bilan birgalikda. Ashulamni pasaytirib yuborasizmi? Eshik yopishlarining ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Poligimiz ham bor, chexolimiz ham bor, baram o'rnatilgan audio sistemalar ko'rinishi, hatto rollargacha hammasi almashtirilgan. Yurgan qanchaga? Yurgani. Kaltızın 1.84.884 km təşkil etdi. Video registratorumuzdan bor, antiradar bor, Magicar var mı? Magicar ham o'rnatilgan, bitta lugi yo'q ekan da, yo'q narsadan. Boshqa hammasi bor ekan. Xo'p, yaxshi. Shumka bor, polnosti shumka bo'lgan mashina. Orqa taraf eshik yopishga qismlari yaxshigina bezalgan ekan, lekin yaxshi zo'r qilib chiqilgan ekan. Hayon kısmından görünüşü bana. Arka taraflardan görünüşü. Hop. Metan gaz balonları var. Zapas görünüde balon kulu 3 damgarat. Haması öz örnüde. Hop. Aki kras gaz kandayken bunu? Kısma var, bana sana buldum. Şurada petnosu var. Bana şu joyu. Aha, kogan top toza. Ama joyi toza. Qayerda mashinasiz? Denovdagi. Toshkentdan olib kelgansizlar-da, shundaymi? Aha. Dokument shu yerda bitadi hammasi. Narxi qancha? 85 deyapti, 77 so'lasi bo'ldi. 85 deyapti, 77 ga bermay turibsiz. Variant bormi aka? Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 91 kodi bilan. 904 51 51 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanasizlar.